Aniq bilaman, bu video рек ka chiqmaydi, chunki mana shunaqa qishloq joylarda video olinsa, hech qachon video рек ka chiqmagan va hech kim bir biriga tarqatmagan. Xullas, agarda mabodo video sizni рек ingizdan chiqib qolsa, sizdan bir dona iltimosim, shundoq obunani bosib qo'ying, jigar. Ha, mana shunaqa blogerlik sohasini hozir boshlayapman. O'tinglarda akkauntimga, agar рек lardan chiqib qolsa, o'tib shunday akkauntimga 5-6 videolarimga shunday layk bosib, просто komment yozib yuboringlar. Agar malollik kelmasa, obuna bo'lib qo'yasizlar, o'rtoqlar. Hammaga esa rahmat. Man abdu shu xursand bo'laman. Agarda man malol kelmasa, obuna bo'lib qo'yasizlar, esingizdan chiqib.